Короче, bolalar kech payt ko'rdinglar, TDN sferasida o'ziga berdik aka-ukani Liboy xonasiga, Liboy putyom va'da qilib, bahana qilib, atmaska qilib, nima qilsa ham ko'rganlar ko'rdi, po fakto o'ziga berdik. Nima deysanlar? Aka, o'zi 2 ga 1 qo'yib bering degandim. Siz bittasi bilan qo'yib berdi, shuni ham 3,5 4 da o'ynadim. Keyin akasi ko'rib, zadnini berdi keyin. Senchi? Ya uchta temir davlatgan 2 ga aka og'izlariga berib yubordim uni. Lekin po fakto o'ziga berdik bolalar. Uni yoshi katta odam biz auditoriyamizni tushundi. Shu jek yutkizgandan keyin bunga qizidi. Ya'ni birga bir kulaçkada bu MMA kulaçka bo'ladi bez barbar. Bugun 8 da buni bo'yi bo'ladi va Temur bilan meni barban bo'ladi. Ya'ni zaxvat tushaymiz, siqvatkamiz bo'ladi. Chista hushidan ketguncha yoki oyoq qo'lni sindirguncha bo'ladi. Prosta po fakto biz o'zimizni chestimizni ko'rsatib qo'yish, to biza jalab Andijondan keldingmi, andijonliklar zatni bermasligini, Liboy gapiga javob berishini. O'shaning uchun Dangerous Sportsga osilish o'zi xatosi bo'ldi ular. Dangerous Sports jalab kecha yo bugun yaratilgan komanda emas, jalab 5 yil, 7 yildan beri bor komanda. Pafak Telegram istoriyada bo'ladi, bolalar o'ta obuna bo'lib qo'yinglar. Dars qolgan istoriyalarni, kech paytgi videolarni, premium efirlari Telegramda bo'ladi. Instagramga qo'yadigan bo'lsak, Instagram qattiq olishi ham mumkin. O'shaning uchun bolalar sразу o'ta obuna bo'lib qo'yinglar. Davomini Telegramda ko'rasizlar.